Dostlar, hozir biz zo'r joyga kelganmiz. Qaranglar, mana shu Cobalt hamda mana bu yuk mashinasi endi Labo tipi. Qisqasi, qarochi, mana shunaqa ishlar bilan Cobalt sotib olgan Ilyos bin xonadonga keldik. Hop, biznes haqida gaplashamiz. Qisqasi, zo'r biznes. Hozir mana shu biznes ochib beramiz. Bir oyda qancha pul topsa bo'ladi? Ya'ni $750 bilan kuniga $100 topsa bo'ladigan biznes, chunki o'zi shunaqa pul topayotgan, o'zi shunaqa bino blok ishlab chiqarib, hozir mana shu prosesni ko'rsatamiz, yaqindan tanishtiramiz. Adres Namangan viloyati, Uchqo'rg'on tumani, Qo'g'ay qishlog'i. Do'stlar, poddeshka uchun bittadan like bosib qo'yinglar, chunki kengroq tarqaladi. Like uchun menga pul tushmaydi, prosta video kengroq tarqaladi. Demak, biz boshlaymiz. Ilyosbek, qalaysiz? Yaxshimisiz? Ishlaringiz zo'rmi? Zo'r. Qarang, bo'lmasam $750 bilan qanaqa biznes endi bu? $750 bilan mana xudo xolasa pina bilan ishlab chiqarish yo'li qo'yib olsa bo'ladi. O'zingiz mana ishlab chiqarasiz, ha? Yaqinda qobil topsiz, uni Labo'ga o'xshash qanaq yuk mashinasi sotib olsiz. Xolasa yaqindan oldi, aka. Apparatlar dastur yig'igani. O'zimizdan aka 3 yil, 4 yildan beri kuyganmiz aka uni. Endi o'zimizdan ortib chiqib mana xudo xolasa shu narsani qo'limizdan kelyapti, yasab xalqimizga yetkazib beryapmiz aka. Daskanalni ochiq qilib informatsiya beramiz. Qisqasi, do'stlar, $750 mana bu apparat, ya'ni qolip narxi. Bunga 3ta qolip kiradi, standart g'ish ishlab chiqarsa bo'lar ekan. Bu yerda yana undan tashqari tumbaniki, kolonnaniki turibdi. Mana shu va pina generator qo'shib berishadi, rastvor bochkasi, pulizator. Mana bu pulizatorda yog' sachratasiz, hamda mikser aralashtirish uchun, hamda mana bu kompressor havo, ya'ni damlab beradi. Mana shuni option narxi joydagi $750 O'zbekiston bo'lib $850 chiqaradi xolos. Demak, shu yerdan olib ketsangiz $750 ekan. Texnikalar bor, ko'pchilik yana. Xorazmgacha jo'natasizlar lekin. Xorazmgacha $850 ni e'tibor oladi aka. U joyini qizig'i yo'q. Qoraqalpoq, Xorazm, Nukus tomonlarga ham $850 ni e'tibor oladi. Biz hali mana shuni ko'rsatamiz, hali quyilish jarayonini. Undan avval men so'rayman. Mana shunaqa g'ish ishlab chiqarish uchun qancha ketadi buni tannarxi, gipsiga, simoniga, shu penasiga? Xo'p, endi bular sal ozroq ketarasiz. Mash holatda emas, teshik emas, to'g'ri holatiga. 5.5 ming so'mda to'xtaydi aka, tannar. 5.5 ming so'mda to'xtaydi. Bir dona. Endi joyida sotilishi aka, bizda 10 ming sotyapti. 10 ming. Eng qimmat sotilayotgan yer 14 mingga sotilayapti aka, hozir Xorazm tomonidan. Ko'pchilik nazar ilmaydi, misol uchun pina blok desa, deb negativ yozish boshlashadi. 5.5 ming so'mga tayyor bo'lar ekan tannarxi. Shu gips, sement, pinasi ketar ekan. Buni narxi hozir Uchqo'rg'onda 10 ming so'm ekan. 4.5 ming so'mdan qolar ekan. Endi o'zlari ko'chadigan bo'lsa, agar ishchi ishlatadigan bo'lsa, bu ishchi ishladi deganda, bu da ham pul tikib turadi xolos bu narsaga. Mahsulotni olib beradi, tayyor sotadi. O'zi misol qurilish ichidan yurmaydi. Oyiga aka $900, $1000 O'zbekistonda ham topsa bo'ladi aka. Demak, o'zi quyish kerak ekanda buni. O'zi quyish kerak ekan. Agar o'zingiz sotib olib, o'zingiz quysangiz, agar birovga quydirsangiz, uni kelishasiz donasini 1000 so'mdan, 500 so'mdan, 1.5 ming so'mdan o'zingiz bilasiz. Agar oshna og'ayni bo'lib, ota bola bo'lib yoki akuka bo'lib o'zingiz quysangiz, kuniga qanchadan quysa bo'ladi? Bu kompleksdagi xudo xolasi. Bir kunda aka 250 ta yaxshi quysa 300 ta yechib chiqaradi aka. 300 ta bo'lganda 5.5 ming so'mga tayyor bo'lsa bitta g'ish 10 ming so'mdan sotilganda 4.5 ming so'mdan qoladi. 300 ga ko'paytiramiz, 450 ming. 4.5 mingga ko'paytiramiz. 1 million qanchadir bo'ladi, shu $100 ga boradi. 300 mingga boradi-da, endi bonusdan 250 ta 300 ga tushadi. Endi bu qolparimiz aka yig'ib berilishi oson, rastvor kuysa oqib chiqib ketmaydi. Bu qolparimiz ham oqmaydi aka. Bular ko'pirganingizda polni har bir qatorga profil to'qib chiqilgan, 20 ning orasiga maxsus rezinkalar bor, tagi yopishtiriladi. Polni oralar germetga yanab chiqilgan aka. Bu sharnel ikki tomonga yotadigan qolibimiz. Bu qolib 3 ta qolib komplektida 2 ta bola 350 ta bir kunda xotirjam kuyaveradi. Bunda quyish yanada osonroq, ha? Yana ham osonroq. Rastvordan oqmaydi. Keyin bu bir tomon pastga yiqitishadi, g'ishni yonlaridan ikkita yonni olib ketaveradi. Buni ustiga chiqorsa qorin qo'yib yuboradi deydi-yu, bekar gap, yo'q narsa aka. Bu to'rga to'r qalin profil ishlatiladi aka bu. Ko'rib turibsiz, har 20 santimetrga profil to'qib chiqilgan aka bu. Mana sizga. Hech qanaqa qorin bori, diagonal degan narsa bo'lmaydi aka bunda. Listlarimiz xudo xolasa lazerni istanok kesadi aka. O'zimiz qo'limizda yo balarkada kesmaymiz, kompyuterda kestirib olib kelib yasaymiz aka buni. Yonlari ipli emas aka, mana rezba qilib qo'yilgan yonlariga. Da, mana bu yerdan bo'shatasiz. Bu yerdan bo'shaydi. Xolasi mana
Oddiy mana rastavor bo'lganimizni ham olinglar, lekin mana ikki qator oradan chaspaga qo'yib mana ko'targanda lager ustiga polni bo'shga atrofiga tushadi. Ha, mayinlari turba qo'yib qo'yilgan ekan, ko'targan hali chaspada o'zi qo'yib qo'yilmagan. Bu ham bo'lmadi deganda aka, 1.5 yil bo'lmaganda ishlaveradi. Endi bu qolip qancha bu qolipi? Bu qolipimiz aka narxi joyida 800 dollar uchta qolip, komplekt qolipi, kompressorlar, yangi firma 50'lik rubin firmanigini qo'yib beramiz, karobka pachka boradi aka bular. Kompressor, pulizator, mikser, latok tumbasi 60-20-30 razmerda bitta qolipda 6 ta chiqadi, 3 ta bo'ladi komplektida. Rastvor bochka, pena generator. Shu bir to'plamimiz aka joyida 800 dollar. Dastavkasi aka vodiy ichiga 900 dollar. O'zbekiston bo'ylab va Xorazm, Nukus tomonlariga aka Buxoro bo'lsin, Qashqadaryo, Surxondaryo 1000 dollargacha yetib boradi aka buni. Yetkazib berib yana o'rgatib ham qo'yasiz. Borganda o'zi ko'rsatib 100% o'rgatib qo'yasiz. Gips qancha qo'shiladi, sement qancha qo'shiladi? Ularni ana qilamiz. Az borgan vaqtda o'zi kuyib ko'rsatib bo'lgandan keyin, az turgan yerdan zavodga telefon qilib, mahsulotlarni siz bog'lantirib qo'yasiz. Bitta telefonga o'zi eshigini tayyor qilib keladi hamma yo'lda. Tushunarli. Azizlar, qaranglar mana, xolasangiz bu qolipni sotib oling, 800 dollarga shu yer o'zidan yoki 750 dollarga buni olishingiz mumkin. Qilib 750 dollarga buni oling yoki 800 dollarga buni oling. Bu yerda yana boshqa qoliplar bor, legoli, boshqa narsalar. Hozir biz nima qilamiz? Mana shu bina blokni qanday quyilish jarayonini ko'rsatamiz. Aytgancha buni tarkibida gips, sement, gips, sement, suv penasi bor. Ulardan hech qanday muammo yo'q. Agar kerak bo'lsa, Xitoy poroshogi desa, Xitoy poroshogini ham, geli desa, gelini ham yetkazib beramiz aka. Bo'lmasam hozir svet borligida boshlaymizmi? Boshlaymiz hozir quyilish. Ana xolos. Mana quyildi. Xudo xohlasa endi bu qotgandan keyin sekin-sekin ko'chirib qo'yishadi. Zo'r chiqdi lekin. Proses mana shundan iborat, do'stlar, qolipga xuddi shunday qilib quyiladi. Demak, hozir g'ishni quyib bo'ldik-a, ko'rsatdik. Mana shundan iborat proses. Qarang, buni 800 dollar deyapsiz, dastavkasi qanaqa? Aka, buni joyida 750 dollardan beryapsiz aka bunisini. Narginiki 800 dollar. U 800 profilli. Bu 750 dollar. Bu 750 dollar. Demak, 800 dollar bilan emas, 750 dollar bilan boshlasa ham bo'ladi. Ha, bu kompleytlarimiz ana beli e'tibor bersa, ikki qator belda profil tortilgan, xolos, tagida birga bir furti bo'ladi. Bu degan bashta uch qator profilga. Bu qolplarimizda joyida 750 dollar, O'zbekiston bo'lsa 850 dollarga chiqaradi. Demak, azizlar, qaranglar, 750 dollarga qolib mana shu yerdan olib ketsangiz bo'ladi. Qolibga eslatamiz, rastvor bochka, pena generator, ikkita mana qo'shib berishadi, uchta qolib, kompressor, mikser, pulizator, shlangalar, hammasi bo'ladi. Hammasi beriladi va o'rgatish obucheni tekin, borib o'rgatib qo'yishadi. 750 dollar. Bunisi Anlargisi esa 8 dollar. 8 dollar. Ikkalasini ham dastlab kelsa aka O'zbekiston bo'ylab chiqaramiz. O'zbekiston bo'ylab Xorazm degan joylargacha yetkazib berasizlar. Qoraqalpoq tomonlarga ham yetkazib beramiz. Mana bu yerda yana partiyalar turibdi. Qaranglar, mana chiroyli bir boshqacha qilib svarka qilib qo'yibdi mana osonroq almashtirish uchun. Ya'ni aralashtirish uchun. Gap yo'q, zo'r. Mana bu nech pul mana bu? U rasta borbosi yana bir kishi o'zi kuyani qilingan aka buni 1 million so'mdan yasab beryapsiz aka buni. Mana buni hali innovatsiya ko'rinishida rivojlanadi. Bu rasta borbosi kerak emas, uni hisobini ayirib buni yasab beraveraman desa, buni ayirib tashlasa bu 850 mingga tushiradi. Komplekt ichiga. Turishi 850 ming so'm chekiradi komplekt ichiga. Demak, do'stlar, 750 dollar soqqa bilan kuniga 100 dollar pul topsa bo'ladi, xotirjam. Faqatgina endi mana bag'i quyoshlaringni chiqib kelyapti. Kun isiyapti, mana shunday qilib quyasiz. Faqat o'zingiz quysangiz shunaqaligi 5.5 ming so'm bo'ladi. Tannarxi agar birovga quydirsangiz, uni kelishasiz. Endi misol
Ama şu daral, benim iki son, bari yarım, biz de aşı, bari yarım ingece güyordu, bari de ona başladı. Şimdi bunun tarkibini ayet otaylık, gips getirdi. Gips, semen, su, pene getirdi. Aslı ottan muma, muma, muma edildi. Kaç semen getirdi? Üçte, misal için, bana şimdi. Üçte blok, gel, bitti kopu 35 kere olsa, iki yarım kere semen hoş kere. Üçte blok, gel, iki yarım kere semen hoş kere. Gips hazır günde kaç? Hazır ki bizi yetki verişler, 440 son, 450 son geçe geliyor. 450 son geçe. O, hemen söyleyeyim, ben şimdi 10 son, 20 son bakan dakika bulağı olasın. Demek so, gips, sirop ha? Ha, vahatamon geyesi, Buhara'da var, Buhara'sı, Samarkand, Cizze, Toshkent geçe geliyor. Bizi destek yakı birer, Ağab, Nüküs, Karakalpak. Ömürler var, acı. Şunu alışken, onunlatken de sıra yazıcı, bağlandırıp koyamıza gelin. Hazır günde dostlar, bu Bina Blok, Gips'e Blok'tan üyler kuruş yapken, judayam ko'p qurishyapti. Aynisi Uchqo'rg'onda, Namanganda, umuman vodiyda ikki etajli uylarni ham qurishyapti. Men oldingi videolarda ko'rsatganman, ikki etajli, ikki qavatli uylarni Bina blokdan qurishganini. Nima demoqchiman? Chunki Bina blokni olmayapti-ku deyishingiz mumkin. Olishadi, faqatgina siz o'sha 2,5 kg sementdan 3ta blok ishlab chiqarsangiz, ya'ni haliga nima desa bo'ladi? Ali qizg'anchilik qilib 4 ta 5 ta emas, 3 ta chiqarsangiz, o'shanda pina blok mustahkam bo'ladi. Sizning ishingiz esa qayerda qo'ysangiz shu joyda o'zining obro'siga ega bo'ladi. Ya'ni klientlar chiqaveradi. Tak, endi mana bu qolib qanaqa qolib bu? Bu aka Lego qolib, Lego o'rtasi uzun falasal Lego bo'lar, bir-biriga sviyaski cho'k bosib ketaveradi. Uni ham razmeri 30 ga 20 60 bo'ladi. Bunaqa qilishga usta bo'lishi ham shart emas, shuni usta bo'lishi ham shart emas, bemalol o'zini chokini o'zi topib oladi. Ha, bemalol aka. Xo'p, o'shanga Lego qulplar zo'r. Mana bu yerga qo'yiladi. Ha, bunisi mana 1 ta, 2 ta, 3 ta, 3 ta peregrodga 4 ta standart chiqadi. Bu qolpimizdan narigi komplekt ichidan ham turibdi. Zakasiga 3 ta, xolasi 5 ta peregrodga 3 ta standart chiqadigan qilib yasab beramiz. Bu abishni qolplar ekan. 30 ga 60 bular. Mana bu da endi. Ishlar ko'rsatib o'tasiz sizga. Ana, ko'rsating. Mana mana shu yomg'irda qorda qolgan g'ishlarga. Chiqqanda hali bir burchoy murchoyi sinib yo'q, qolanib ketgan joyi yo'q ekan. Latoylar, asadi, tumma latoylar ishlaymiz degan. Buni ichiga shu to'r qator almatorni tashlab kargazni ustalar beton kuyib yuboraveradi. Hali uyda eng oxirgi qatorga apalavka qo'yish shart emas ekan unga. O'shanga chiqqan edi. Mana burchoylar ekan. Mana burçak kalonlar ki bu. Bunga mana shu 4 qator kalonna pina bular. Armaturani tashlab turib aka 4 qator. Tashlab turib, ichiga beton kuyib yuboraveradi. Bu juda mustahkam aka. Mana shu mana shu chiqsa 6-7 sm chiqadi hozir mana. Sifatsiz sig'ishi bo'lsa o'sha erib qolanib ketadi. Oyoq tushib ketish kerak. Ancha narsasi va pina bular. Ancha joydan ko'tarib turibdi. Zo'r. Demak, sizda hamma qolib turdan bor, ha? Aytgan turdan, aytgan razmerdan xudo xolos yasab yetkazib beramiz aka. Yana qanaqa yangilik bor? Endi o'sha yerda bir ikkita akalarimiz, akasilar bor, ashni bir ko'rsataylik. Qolibda yangilik. Akasiga aka. Uni 7 sali chiqadigan qilib yasagan sharnelni qolpimizni, polni 12 sm orasida 4 ga 4 profil to'p chiqilgan. Yonlari rezbalik. Bu profil eng tag qismiga ham o'tgan aka. Eng tag qismiga ham o'tib ketgan bu. Bular ham mana shu Namanganga yangi qurg'onni akamizga zakaz berib, nima qilishdi? Yasab berganmiz. Nech pul yasab berding nomga? 1 million 900 ming so'm aka mana shu narxi. Demak, 1 million 900 ming so'mdan yasab berasizlar-a? 1 million 900 mingdan 7 taligi aka. 2,5 milliondan mana shuni 10 taligini yasab chiqarib yuboramiz. Zo'r, mana bu chun. Bunisi aka 850 ming so'mga mana shu apparat egasi mana shu 3 talik deb zakaz bergan, 3 talik yasab qo'ygan. Bunisi 850 ming so'mga qo'shiladi aka. 850 ming so'mdan. Keyin mana qolplar alohida sotib olaman desa nech puldan bittasi? Alohidagi bu prostoy qolplarimizniki 1 million 800 mingdan qo'shib olish o'radi aka. 1 million 800 ming so'm. Xohlasa Legomi? Xohlasa Lego aka. Lego uniga qarshi 100 ming, 150 ming rastasi bor xolos. A, nariga qolib qancha? Nariga qolib aka buni qolibni o'zini joyida 2 million so'm beryapmiz aka. Dastlabki asosiy yaqinga qarab Xorazm tomonlarga 2 million 300, 2 million 400 ming atrofida bir qop bitta bir dona qolib yetib boryapti. Shunali, bo'lmasam qarang, sizga telefon qilishadi. Xo'p. Shunaqa qolib kerak deb. O'shaning uchun tiq qilsa ishlaringiz nomeringizni aytingchi. Xo'p, ishlaydigan nomerimizga WhatsApp va Telegram ham bor mana shu nomerimizda. 93 lik kodi bilan 674 0797 raqamlar bemalol aloqaga chiqishaveradi, xolos.
Demek dostlar, kareler 750 dolardan boşlanıp da kalıp narxı istasangiz bunaqası bor, unaqası bor, hamma turidan bor ve yangi çıkandan bor, qimmatroqdan desangiz ana ular turibdi. O'zbekiston nash eng oxirgi nuqtalariga, Xorazm, Nukus tomonlariga 1000 dollardan yetib boradi. 1000 dollarga. Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Buxoro eng uzoq joylarga 1000 dollarga borar ekan. 1000 dollardan yetib boradi aka. 3 ta qolib bilan komplekt holatda. Bu yerda faqat hali transport puli ketyapti-da, 800 dollar o'zi 1000 dollarga yetib boradi, transport. Mashinalar bo'ladigan bo'lsa, kelib olib kelsa ham bo'ladi. Misol uchun ertaga Qashqadaryodan bir kishi kelyapti, apparatga. O'zlari texnikasi bor, Damas mashinasi bor ekan, kelib olib ketadi. Samarqanddan kelyapti aka, o'zlariga mashinada akasi tashabirim bor tepasi ko'rib, mashinada o'rgatasiz, o'zimizda transport bor, o'zimiz olib ketamiz deyapti. Joyda 800 dollardan aka bular. Ularga 750 dollardan xohlasa chiqib oladi aka. Gap yo'q. Mana do'stlar, qilaman desangiz, ish fiziski ozgina mehnat, yaxshi pul, uzoqqa borish hojati yo'q, Rossiya, Turkiya, Qozog'istonga. Do'stlar, qaranglar, biz ko'rsatuvni mana shu yerda yakunlasamiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.